Men Farhod Nazarovning ayollari bo'laman. Ahvollari yaxshimi? Yarim soatdan keyin operatsiyaga olib kiramiz. Yaxshi bo'lib ketadilarmi? Meni sog' qo'ymaydi. Xola, yuragingiz og'rig'i sal qoldimi? Umri shirin kelmadimi? Uyga bormaganimning sababi bor. Nimani boshlading, qizi? Aytsam ekan, oyi. Nima bo'lyapti o'zi? Tushuntirib gapiraring. Chipachaba qilgan ko'rinadi. Nima yop-yop tashlading? Qumrini oldiga kelganimga qaraganda... Qumri seni ko'chaga bir daqiqaga mumkinmi? Qumrini olib keting, shu balodan qutqaring. Iya? Bundan keyin qo'lini uchini ham tegizishmaydi. Eng muhimi, sen baxtli bo'lsang bo'ldi, qizim. Xola,